unutma gey, köy unutma gey, gözlerini kormasam. Şamda kuyaş ham batma gey, gözlerini kormasam. Yüreğim sen dip sözler ve daim sen dip buzlar. Menge ne kere gözler, gözlerini kormasam. Tong otma gey, kün otma gey, gözlerini kormasam. Aç! Keling, tinchlikmi? Qani mani bolam? Nima qildilaring mani bolamni? Tushunmadim, nimalar deyapsiz? Sen o'ldirding mani bolamni. Hali ham meni qabataman. Qarab turgan. Qamoqda chirisan. O'zingizni bosib oling, nimalar deyotganingizni bilasizmi? Baqirmay oyimga. Bor yo'q, qol. Yetibcha. Men yetadi. Ay! Sen ham onamisan? Ay! Qani qonasan o'zi? Jasurimni mana shu yerga soqtib tashlab ketgansenmi? Qanaqa onasan? To'qqiz oy vujudingni ko'tarib, sovuqqa tashlab ketgan. Yo'q, xudo. Qara, bechora bola. Chidolmayapman. Chidolmayapman. Nimaga kasalligini aytmading? Asrab qolarding-ku. Hozir yonimizda bo'lardi suv bola. Qana qonasi? Menga pul kerak edi. Bunaqa bo'lishni qattan bilaman. O'sha yaramasga ishondim-ku. Joningni pul olsin. Joningni pul olsin sen. Yuragimni berardi shu bola uchun. Yuragimni. Mendan so'ramaysan o'sha pulni. Jonimni berardi. Men bilmadim. Nimani bilmaysan? Qansan onasan? Yuqor. Madina aldadi meni. Kim u Madina? Kim u Madina? Yo'q. Sen yolg'onlaringga ishonmayman. Yo'q. Yo'qol. Yer yutsin sendagi onalarni. Oy jon yig'lamang. Siz urmadilarmi? Yig'lamang oy jon, xafa bo'laman. Bo'ldi, bo'ldi, yig'lamayman. Yuring, uyga kiramiz. Yuring. Yig'lamayman. Alo. Alo. Dadasi, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasiz? Ko'chada ishlarim bilan yuribman. Tinchlikmi? Tinchlik. Dadam kelgandilar. Tezroq keling. Voy. Hozir endi ishlarimni tashab birdan yugurib boramanmi? Voy, endi kela qoling. Bizlarni ko'rgani kelibdilar, sizni so'rayaptilar. Ha, bo'pti. Hozir boraman. Ishlarimni bitirib olay. Ungacha o'tib qolaman. Hali berib ketmasmikinlar? Yo'q. Yo'q, ketmas ekanlar. Siz bilan ko'rishib keyin ketsalar kerak. Ha, yaxshi bo'pti. Bo'pti. Choy poy qilib bergan. Borib qolaman. Xo'p, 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 bo'pti. Tezroq keling. Bo'pti. Xo'p.
Mana mahbuydu. O'zimni bolam qotilga aylanib qoldim. Men uni onasi bo'lib turib, uni men tug'ib, begona ayol unga onalik qildi. Bitta ona bo'lsa shunchalik bo'lardi. Men shuni qila olmadim. Bola jonim, meni kechir. Ahmoq onangni kechir. Seni shu yolg'onchi dunyoga sotgan onangni kechir. O'sha yaramas gaplarga ishonmaganimda, kunlariga uchmaganimda, hozir bag'rimda bo'lardik. Hali qarab tur. Kuningni ko'rsataman. Hali hamma qilgan ishingga javob berasan. Bolamni xunni olama, qarab tur. Nima qildim? Kechir bolam. Meni kechir. Rahmat Azizxon. Bugungi kunni ham yaxshi o'tkazib oldik. Ha, shu yerda turasizmi? Ha, bu bizni vayrona yeridagi kulbamiz. Oddigina bo'lsa ham mayli, kunimiz o'tayapti, shunsiga shukr. Yo, nega unaqa deysiz? Shinamgina. Haligi anchadan beri aytmoqchi edim. Azizxon, mabodo bu narsa kerak bo'lsa, kam ko'stingiz bo'lsa, bexijolat aytavering. O'zim sizga yordam bermoqchiman. Rahmat sizga. Juda ham ko'p yaxshilik qildingiz. Nimadir kerak bo'lsa aytaman. Ha. Mayli, yaxshi boring. Kiravering, men sizga qarab turaman. Ha, qo'shningizdan uyalyapsizmi? Yo'q, uyim juda ham oddiydi. Eshigini ochib uyalyapman. Yo'q, xijolat bo'lmang, hammasi joyida. Xolisiz yordam bering. Yo'q. O'z ko'zlarim bilan sizni kuzatib qo'yib, keyin xotirjam uyga kirib ketaman. Sizni ketishingizni ko'rgim kelyapti-da. Ha, mayli unda. Xo'p. Rahmat. Ko'rishamiz unda. Xo'p bo'ladi. Xo'p, sog' bo'ling. Yaxshilam oling. Ertagacha. Xo'p. Oyi. Oyi. Bu kim uyi? Endi biz shu yerda yashaymizmi? Yo'q qizim, biz hozir xola kasim o'ynayapmiz. Yoshligingda o'rtoqlaring bilan xola kasim o'ynaganmisan? Yo'q. Nega? Chunki yoshligimda mening do'stlarim bo'lmagan. Men ham yoshligimda do'stlarim bo'lmagan. Endi kelamiz do'stmiz. Men seni do'stingman. Hozir biz xola kasim o'ynayapmiz. Bo'ptimi? Undan keyin sen kattalarning ishiga aralashma. Katta qiz bo'lsang, sen ham shunaqa xola kasim o'ynaganingda chun bo'lasan. Chindingmi? Ha. Ha, ketdilar. Ana endi biz uyga ketamiz. Baxtiyorjon bolam. Shu paytgacha qo'limdan nima kelsa, hammasini qilganman. Boshimizdan o'tganlarni hammasini yaxshi bilasiz. Siz nima desangiz, yo'q demadim, xo'p dedim. Sizni har doim qo'llab-quvvatlab keldim. Yordam berdim sizlarga. Bu minnat emas, minnat deb o'ylamang. Men nima ish qilsam o'ylab qilaman. U bola xonadonimga kelibdimi? Demak, yomon odam emas. Undan keyin men o'zim xohlamagan odamimni uyimga kirgizmayman. Sizlarni to'g'ri tushunib turibman. Mendan xavotir olyapsizlar. Lekin Baxtiyorjon, bu qilayotgan ishlaringiz yaxshi emas. U yomon bola emas. Dada, men u bolani surishtirdim. Faqat muammoda yurgan ekan. Uni ustiga telefon o'g'irlab sotgan ekan. Qo'li ham azgina egroq. A bunisiga nima deysiz? Ayertaga u bu narsangizni o'g'irlab ketsa, keyin nima qilamiz? Qarab turamizmi? O'g'irlamaydi.
Aslida meni mol dunyoyim unga o'tib ketadi deb qo'rqyapsizlar. Dada, bu nima deganingiz? Xavotir olmang, yo. Meni nima ekim mol dunyoyim bo'lsa, hammasi uy joyim nevaramga o'tadi. Boshqa birovga emas. Bundan hech ham xavotir olmasanglar bo'ladi. Mayli. Men ketdim bo'lmasa. Ilohim, tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Dada, shoshmay turing. Kuzatib qo'yaman. Keling. Xuda yaxshi o'tiribsiz. Yaxshi keldingiz, Moziz. Uzr, xabar ham ola olmadim sizdan. Voy, nega unaqa deysiz? Qani ilohim. Amin. Ko'rgan kechirganlarimiz shu bo'lsin. Bu yog'iga tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh xayr. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yaxshimisiz, Barnoxon? Rahmat. Xafa bo'lmay o'tiribsizlarmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Jasurjon yaxshimilar? Rahmat. Uyda ancha siqilib qoldi Jasur. Boshimizda shu og'ir kunlar ham bor ekan, Barnoxon. Nimasini aytasiz, opa? Voy, biz ham zo'rg'a o'rganyapmiz. Ra'noning o'rni juda ham juda ham bilinyap, ayniqsa dadalariga. Yer u ko'kka sig'mayaptilar. Men ham Ra'noni o'z qizimdek yaxshi ko'rib qolgan ekanman. Bardonxon, bo'ldi, ko'p ham siqilmang. Ko'nikishimiz qiyin bo'lyapti, opa. Boshimizda shu ko'rgilik ham bor ekan. Bizning uyimiz ham huvillab qoldi. Jasur 3-4 kundan beri chiqmaydi. Xonasiga qamalib olgan. Endi biz men yaqinda kelib ko'nika olmayapman. Endi Jasurjonga mendan ham og'ir-ku, opa. Juda ham mehrim tushib qolgan ekan. Nima qila olardik? Ko'nikishga majburmiz, opa. Siz menga, men sizga dalda bo'laylik. Bu kunlarni ham boshimizdan o'tkazib yuboraylik. Oxirgi paytlarda Ra'noni ancha xafa qilib qo'ydim shekilli. Bu nima deganingiz, opa? Axir siz juda ham yaxshi ayolsiz. Sizdan biror marta shikoyat qilmagan. Eshitmaganman. Suhbatlashimiz o'tirganimizda doim sizni maqtagan. Sizga havas qilardi, opajon. Rostdanmi? Ha, doim maqtardi. Sizni juda ham yaxshi ko'rishini aytardi. Siz haqingizda umuman yomon fikr bo'lmagan. Har doim sizni yaxshi gapirgan. Endi ancha qiynaldik. Sekin-sekin ko'nikib ketamiz. Ko'nikmay ilojimiz qancha, opa? Shunday. Endi na iloj, opa. O'lim haq. Shuda. Opajon, endi men bora qolay. Voy, Barnoxon, nimaga borasiz? O'tiring bir pas, hozir ovqat pishadi. Ovqat yemay yurgan joy emas, opa. Uyga bora qoling. Sizni ko'rdim, ko'nglim joyiga tushdi. Yaxshi ekansiz. Iloyim, yaxshi bo'ling, siqilmang. Bu kunlar ham o'tib ketar. Mayli, Barnoxon. Jasurjonga madad bo'ling. Xo'p. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarda ko'rishamiz. O'zingiz ehtiyot qiling, opajon. Xo'p. Mayli, men bora qolay. Yaxshi o'tiring. Bo'pti, Barnoxon. O'zim kuzatib qo'yaman sizni. Xo'p. Barnoxon, ko'p ham siqilmang, xo'p? Xo'p, opajon, siz ham. Mana onasi. Mana shu do'kon senga. Yoqdimi? Rostdan, dadasi. Rostdan. Vau, muncha zo'r. Rahmat, dadasi. Juda ham yaxshi insonsiz. Siz oldingizda juda ham qarzlarim ko'payib ketdi. Qo'ysang. Sen xursand bo'lsang bo'ldi.
Lekin dadasi, siz oldingizda qarzdorman. Bu do'konni ola olmasam kerak. Nega ola olmaysan? O'zi shundoq ham ko'p yaxshilik qildingiz. Qizimga ham o'z otasidek qarayapsiz. Boringizga shukr dadasi. Boshqa bir do'konda sotuvchi bo'lib ishlayverardim. Qiziqmisan? Sen sotuvchi bo'lib ishlamaysan. Mana shu do'konni boshqarasan. Mana shu do'kon mol bilan birga seniki. Bu boshlanishi. Aytgancha, sotuvchi qilib o'zingga yaqinroq birorta do'koningni olarsan. Xo'pmi? Ishonarli qizlardan. Do'koning bilan yaxshilab tanishib, chiqsang ovqatlanishga boramiz. Rahmat dadasi. Sizga ko'p pul ishlayman hali. Mayli. Azizaxon, do'koningizga xush kelibsiz. Shuncha cho'rilik qildim-ku, bitta do'kon bersin, nima qildi? Ishchi oldi, dedimi? Yaqinroq odam dedi. Jamshid, sen meni cho'rim bo'lasan hali. Madina, Madina dedi. Kim ne aytdi? Kim o Madina? Hech ham bo'lishi mumkin emas. Qo'limdan qutulib qolish uchun aldadi. Bunaqonadan hamma narsa kutsa bo'ladi. Yana onamish. Eshigimni tagiga uyalmasdan kelganini-chi? Jasur. Meni qayerdan topib kelding? Sana bunaqa odating yo'q edi-ku. Senga yarashmayapti. Bu hayot. Hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Sen bilan biz shu hayotni zarbasiga chidaganimiz uchun ham erkakmiz. O'zingni qo'lga ol. Bunaqa yurishni to'xtat endi. Furqat. Bilasanmi men nimaga achinayapman? Xo'sh. Meni shu ahvolga tushishligimga onam sababliligi uchun. Meni guldek hayotim bor edi. Hamma havas qiladigan oilam. Mana nima bo'ldi? Hammasi bir kunda barbod bo'ldi. Onalar farzand uchun hamma narsaga tayyor bo'lishadi. Uni baxtli qilish uchun qo'lidan kelgancha harakat qilishadi. Hattoki borini ham berishadi. Lekin men onamchi? Men onam nima qildilar? O'zini o'g'lini hayotini barbod qildi. Bechora Rano o'lib ketdi. Lekin uni o'limi hammamizga o'rnak bo'ldi. Bo'ldi. Uning haqida bunaqa gaplarni gapirma. Nima bo'lganda ham u seni dunyoga keltirgan. Dunyoga keltirmaganda nima bo'lardi? Nima bo'lganda ham u seni onang. Dunyoga keltirmaganlarda yaxshi bo'lardi. Bo'ldi qil bunaqa gaplarni. Turorningni uyga ketamiz. O'rta, sen ketib, men yolg'iz qolmoqchiman. To'r ketdik, kech bo'ldi. Sen o'zingni yolg'iz qoldirib bo'lmaydi hozir. Bunaqa yurish yarashmaydi o'rta, senga.
o'zingni qo'lga ol. Erkak kishisan. Ahvolingni qara, san bunaqa emas. Yaxshilab o'ylab ko'rdingmi? O'ylab ko'rdim. Men senga oldin ham aytganman. Qizim ham, kuyovim ham senga hech narsa qila olmaydi. Chunki men borman. Bilaman ota. Lekin ketmasam bo'lmaydi men. Chunki manada farzandlaringiz tinchligi buzilyapti. Shundoq ham ancha-muncha yordam ko'rdim sizdan. Hammasi uchun rahmat. Sen uchun eshigim har doim ochiq. Nimadir yordam kerak bo'lsa, bemalol kelishing mumkin. Sen ham endi meni o'g'limsan. Bilaman ota, rahmat. Siz ham o'zingizga ehtiyot qiling. Xudo xolasa tez-tez xabar olib turaman. Yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerga shoshib ketyapsan? Ishim bor edi. Shunda bitiraman, qaytaman. Nima ishing bor? Zarli ishlar bor, kelib hammasini tushuntiraman, xo'p? Menga aytsang bo'ladi-ku. Ishxonadamiz, Sarvar aka. Men ko'chada Sarvar akaman. Bu yerda boshlig'ingman. Birinchi xonamga kirib, hamma ishlaringni topshirib, keyin ketasan. Tushunarlimi? Kech qolaman. Xonamga kir. Ha, aytgancha. Qo'lingdagi nima? Xonangizga kirganimda tushuntiraman nimaligini. Alo. Ha, yaxshimisizlar? Ishga hamma keldimi? Yaxshi. Ana yuklar tezroq tayyorlab qo'yinglar. Tushligida odam keladi. Olib ketish kerak ekan. Jasur. O, dada. Yaxki. Bo'pti, men bir soatlarda boraman. O'zingizga qaranglar. Dada, nima deysiz? Ha, Jasur, yaxshimisan? Yaxshi. Bolam. Ko'p siqilma. Hayot ekanda, taqdirda shunaqa yozilgan ekan. Bilaman, hozir vaziyating og'ir. Lekin xonangda o'tiravergan bilan biror narsa o'zgarib qolmaydi. Ishingga bor. O'zingni chalg'i. Dada, hech narsa ko'nglimga sig'mayapti. Nima qilishni ham bilmayapman. Ey, bunaqa yurishing bo'lmaydi, o'g'lim. Senga yarashmaydi. O'zingni qo'lga ol. Hayot hali oldinda. Bunaqa siqilib uyda o'tiraversang, bir narsa o'zgarib qoladimi? Bizni ham, o'zingni ham qiynamaginda, bolam. Xo'pmi? Xo'p, dada. Bo'pti, men ishga ketdim. Narsasi minnat qiladi. Dadasi? Ha. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Yaxshi. Dadam kelib ketganlaridan beri kayfiyatingiz yo'q. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Biror nima deb gapirmadingiz? Mana shu dadang bor-ku. Aslida meni yoqtirmaydi. Nima deganingiz? Qaydan oldingiz bu gapni? Nega yoqtirmaydilar? Bitta kuyovlari bo'lsangiz, sizni o'z o'g'illarida yaxshi ko'radilar. Hech qachon. Menga dadang ishonmaydi. Umuman ishonmaydi. Uf, shu gaplarni qayerdan olasiz? Ey, ishonadilar. Menga qara. Ishonganida ano restoranni men nomga o'tkazib qo'ygan bo'ladi. Ishonmaydi. Gaptama va salom. Ha, shuni sizga o'tkazib qo'yaman, deyaptilar-yu. O'zingiz yuribsiz, ko'chada bu mag'ur ishlaringizni qilib. Hayollarda yurmaysizmi? Yo'llardan o'tmaysizmi? Bu yo'llardan o'tmaysizmi? Dadajon, dadajon demaysizmi? Ey. Men yurgan bo'lsam,
Oilam uchun harakat qilib yuribman, tushundingmi? Pul topyapman. O'tgan safar dadangning gapini eshitmading-da. Yana gapirasan. Nima dedilar? Aytish. Nima dedi? Ha? Hamma qilganini minnat qildi. Dadama? Sizga qilgan yaxshiligini hammasini yuzimga soldi. Dadam shunaqa gaplarni gapirdilarmi? Boshqa kim gapiradi? Dadang gapirdi. Ishonmaydi. Ishongan odam allaqachon o'tkazib berardi. O'zini o'g'ldek ko'rarmish. Ko'rdim o'zini o'g'ldek ko'rishini. Aslida hammasiga siz aybdorsiz. Men? Ha? Nima aybim bor men? Yo'llarda yurishingiz kerak edi. Yaxshi ko'rinish kerak edi. Har doim aytaman sizga, yonlariga boring. Dadamning gaplariga quloq soling, dadam yonlarida yuring deb. Nima qiling? Nima qiling? Ayt, borib qo'lidan ushlaymi? Ko'tarib yuringmi? Kerak bo'lsa ushab yuring, kerak bo'lsa ko'tarib yuring. Qilish kerak shunday, tushundingizmi? O'chir ovozingni. Uf. O'tir. Sarvariga kech qolaman. O'tir dedim. Labbay, o'rta boshliq. Xo'sh. Qayerga shoshayotganding? Ko'rsatuv bo'yicha ketayotdim. Vaqtingizni qarang. Qanaqa ko'rsatuv? Yangi loyiha o'ylagandim. O'sha loyihani tekshirtiraman deb ketayotdim. Bitta tekshirtirib, keyin ruxsat bersangiz boshlayman deyotdim. Birinchi menga aytib berchi. Xo'p, xullas, challenge uyushtirmoqchiman. Ya'ni, men uyushtirmoqchi bo'lgan challenge aynan nafaqaga chiqqan yoshi ulug' jurnalistlar bilan. Ularni qanaqa qilib jurnalistikaga kirgani, jurnalistlar hayot haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lish uchun chiroyli ustozim izzatda degan challenge uyushtirib, uni ko'rsatuvga aylantirmoqchi edim. Yaxshi. Afzal akani chaqirsang, tekshirib beramiz. Yo'q. Afzal aka kerak emas. Xavotir olma. Tasdiqlanadi. Chaqirsang, hammasini gaplashib olamiz. Xo'p, men rejissyor masalasini ham hal qilgandim. Ko'rsatuv tasdiqlansa, rejissyor hal qilib qo'yuvdim. U kelardi, gaplashib ko'rardingiz. Kim ekan? U rejissyoring? Ayol kishimi? Tanimayman, ko'rmaganman, bitta yigit. Yigitligini sen qayerdan bilding? Telefonda men gaplashdim. Sendan boshqa odam yo'qmi-da? Loyiha meniki-ku, Sarvar aka. Sitora. Menga yoqmaydi. Biz ishxonadamiz, Sarvar aka. Sizga pechenyeni ertalabdan kim tashlab ketdi? Sir bo'lmasa. Ol, yeysanmi? Mazaliga o'xshaydi. Yoqdimi? Negina o'z qo'llari bilan qilib ketdi. Biz ishxonadamiz-ku. Hazillashdim, ol. Laylo tashlab ketdi. Atayin asabimga tegyapsizmi? O'zing boshlading. Ajab bo'pti. Afzal akani chaqirib kelaman. Mayli. Alo. Alo. O'rtoq yaxshimisan? Ha, rahmat, yaxshi. Ishlaring yaxshimi? Ha, bo'ladi. O'rtoq yordaming kerak. Nimaga? Hozir to'xta, chetroqqa to'xtab oling. O'rtoq, hozir men senga Telegramdan bitta qizni ismi familiyasi bilan nomerini tashlayman. Xo'p. Keyin rasmini tashlayman. Xo'p. Bitta shu qiz haqida to'liq ma'lumot topib bergin menga. Qayerda turadi? Nima ish qiladi? Oilalimi, turmushga chiqqanmi, nechta farzandi bor? Bugungami? Ha. Nega tinchlikmi?
Tinchlik o'rtoq, bilib ber. Bo'ldi. To'liq faqat ma'lumot kerak. Bugun kechgacha ma'lumotlarni bilishga harakat qilaman. Xo'p, o'rtoq, kutaman. Sizning familiyangizni yozib oling. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Hozir men senga Telegramda hammasini tashayman, nomeringni ham. Xo'p, kutaman. Xo'p, o'rtoq, rahmat. Sog' bo'l. Kutaylikchi, nimalar bo'lar ekan? Azal aka, assalomu alaykum. Mumkinmi? Sizni Sarvar aka chaqirtirgandilar. Ha, mayli, Sarvarjon. Ha, menga qarang. Abu uyingizda choy ichib kelsangiz bo'lmaydimi? Yo, bu telekanalda ovqat yeb yurish moda bo'lganmi, nima balo? Yoki biror joyda bayram bo'lyaptimi? Ba'zimi Jamshid bo'lyaptimi? Biz bexabar. Mehmon qilishdi. Oo, mehmon qilishdi deng. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Mayli, bo'lmasa bizni ham mehmon qilishar. Qani, boraylikchi. Aka, yana ketib qolyapsiz. Men bir kunmas bir kun albatta qaytaman. U yerda ishlarim juda ham ko'p va bilasan-ku, hamma narsani oldindan rejalashtirib yuraman. Bilaman. Mana, shuni rejalashtirganingiz uchun faqat bir haftaga kelib ketyapsiz. Bilasanmi, ingliz tilida bir gap bor-da, short and sweet. Ya'ni juda qisqa, lekin juda shirin va mazmunli kunlar bo'ldi. Endi ketyapman-ku, lekin albatta qaytib kelaman. O'zimga ham juda ham yoqtirgan yo'q bu ish. Vatanni ancha sog'ingan ekanman. Lekin na iloj. Hozirda ishni qopaytki, u yerda ham, bu yerda ham ishlab, jamiyatga foyda keltiradigan ishlarni qilib qo'ymasak bo'lmaydi. Hozir shunaqa davrda yashayapmiz. To'g'ri. Esingdan chiqarmagin buni. Uchtagina juda ham qisqa nasihat bor. Birinchidan, o'qishni qoyillatib qo'yishing kerak. Hamda ikkinchisi, o'z ustingda hamisha ishlashing kerak. Uchinchisi, oldinga qo'yib qo'ygan maqsad va orzularingga nafaqatgina oddiy erishish, balki mehnat bilan aynan katta-katta yutuqlarga erishib, aynan mana shu maqsadingga va orzularingni hammasiga erishishga harakat qilishing kerak. Bularni hammasiga shunday harakat qilishing kerakki, hamma orzularingni bajarishing shart. Bu narsa nafaqatgina menga va'da, bu birinchi o'rinda o'zingga berilgan so'z. Hozir hammasini gapirdim, bilmaman, juda ko'p gapirib yubordim. Hech bo'lmasam asosiylarini yig'ib, esda qoldirishga harakat qilishing kerak. Xo'p bo'ladi, akajon. Oh, mana samolyotim. Ketadigan vaqtim bo'ldi. Sana sog'inib qolaman, singlim. O'zingni ehtiyot qiling. Xo'p bo'ladi. O'zingni ehtiyot qilishga va'da berasanmi? Faqat iltimos, hozir men ketaman va meni ortimdan qaramagin. Tushunarli-a? Siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. Xo'p. Mayli, men ketdim. Yaxshi, boring. Ketdilarmi? Yana ketdilar. Yana meni tashlab ketdilar. Xafa bo'lmang. Baribir qaytib keladilar u. Sizni ular juda ham yaxshi ko'rarganlar. Qonunda yuring, uyga ketamiz. Ketdi, yuring. Hop. Ye. Abu bazim shu yerda boshlangan ekan-ku. Nima dedingiz?
Yo, işinizi demedim. Sarvarcan, yakışır mısınız? Oturayım Zalaka. Bu yerge otursam mayli mi? Bemalol. Rahmat. Hoş Sarvarcan. Çakırtır gelirgensiz. Geldim bana. Çakırtır odam. Sitoran yenge loyhası bor ekan. Judayam yaxshi. Shuni siz ham bir eshitib ko'ring. Albatta eshitamiz. Gapiring. Xullas, yangi loyiha o'ylab chiqqandim. Bilasiz, hozirgi kunda challenge urfda. Ya'ni Instagram, internet sahifalarida challenge juda ham urfda. Men bu challenge'imni aynan ustozim Izzatda deb nomlamoqchiman. Xo'sh. Bu barcha ustozlarga yoki hammaga tegishli challenge qilmoqchi emasman. Aynan san'at arboblari, ya'ni nafaqaga chiqqan jurnalist ustozlar, bugungi kunda uyda bo'lgan ustoz jurnalistlar, san'atga tegishli bo'lgan qalam o'tkir boshlovchi diktor bo'lganlar, ular bilan alohida suhbat o'tkazib, ko'rsatuvga aylantirib, uylariga tashrif buyurib, suhbat uyushtirish. Ofarin. Tasanno, bo'lar ekan u mana. Nafaqadagi jurnalistlar haqida. Yaxshi o'ylabsiz. O'zichi bu kızı kallası cüzde zor işliydi. Lekin ana o dünya alimi gararlaşıp dünyanın miyesi tıkıva gel. Şunun için bu yaşışlanmadı. Yaşayın sinim. Hullas, menge bu layıha cüzde yoktu. Onda men boya etken işlerini çakıraman de. Aa. Takdimat kılıp. Albatta. Ruhsat berseyle boşlayıvraman. Buladı, şaşmayın. Bana şu peçeniden alayın. Yok. Alayın, yemeyman. Alayın. Ha oli. Rahmat. Rahmat. Sağ bo'ling, sağ bo'ling. Sağ bo'ling. Men ketursam maylimi? Mayli. Mayli, bemalol. Hey, endi men ham qarshi bo'lmasangiz? Oling, oling. Yaxshimisiz? Yaxshi. Kayfiyatingiz chog' ko'rinadi. Ha, kayfiyatim yaxshi. Yangi loyiha qilgandim. Loyiham yo'qdi shekilli, tasdiqlashdi. Ko'rsatuvingiz kim tasdiqladi? Sarvar aka bilan Afzal aka ko'rib chiqishdi. Ularga juda ham yoqdi. Afzal aka. Yaxshi. Omad ishlaringizga. Rahmat. Tabriklayman. Rahmat. Ya, assalomu alaykum. Salomat. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Rahmat. Qani ichkariga kiramiz? Yo, rahmat. Shu yerda gaplashaylik. Ichkariga kirsak bo'lardi. Ha, yo. Shu yerda bir og'iz gaplashib olaylik, ketaman. Avrayni chaqiring. Yo. Sizda gapim bor edi, do'stim. Tinchlikmi o'zi? Shu bemalol gapirishingiz mumkin. Bilasizmi? Nevaramni ishga oldingiz. Mana ishlari ham ancha yaxshi. Judayam xursandman. Endi bu yog'iga nevaramni sizga topshirdim. O'zingiz qarab bosh-qosh bo'lasiz. Shu kasbga kirdimmi, davom ettiraversin. Mayli, mayli. Siz nima deysiz shu? İş o'rgating. Xullas kalom. Go'shi sizniki, suyagi bizniki. Yoningizda bo'lsin. Mayli do'stim, siz nima deysiz shu? Rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Boringizga shukr. Ha, bu osh qachon yeymiz? Oshni endi ertaga yeymiz. O'zim qo'lbola qilib pishirib beraman. Aniq-a? Esdan chiqib qolmaydimi? Ayo, esdan chiqmaydi. Esdan chiqadigan yoshdan o'tganman. Mayli, unda men bora qolay. Sog' bo'ling. Osh esdan chiqmasin. Esdan chiqmaydi. Nima esdan? Tamam bo'lmasin. Bo'pti. Bo'pti. Sog' bo'ling. Aman bo'ling.
Salom. O'g'ay o'g'lim, yaxshi o'tiribsanmi? Oshga pashsha tushgandek kelibsan desan ham. Sizlar bu yoqda nima qilyapsizlar? Sen bu yerda nima qilyapsan? Meni dadam chaqirgandi. Otingni men chaqirgandim. Tushunmadim, nima bo'lyapti? Seni onangdan tortib olgan, yangi onangga sovg'a qilgan do'konni yumoqchimiz. Seni ham chaqirishdi deyasan bunga tegib. Ha mayli, kepsan kepsan, menga qara. Senga bir ish bor. Juda o'zing bop. Yugur-yugur ishlari bor. Sendan zo'r yugurdak chiqadi. Pulini to'layman. Menga yugurdak bo'lasan. Oo. Ha? Menga qara. Jakotda ketvorma. Boshqasini yugurdak qilasan. Tushundingmi? Mana emas. Sendan yaxshi yugurdak chiqmaydi baribir. Onangni do'konni olib qo'ydim. Bilarsan. Deb o'ylaysan. Chuchvarani xom sanabsan lekin. Voy Jamshidjon, sizga to'g'ri kelmaydi u ish. Xormaylar, xormaylar. Assalomu alaykum dadasi. Va alaykum assalom. Keling dadasi, o'tiring. Charchamadingizmi? Yosh keldingiz. A biz ish haqida gaplashayotdik. Jamshidjon, meni yoningizga ishga oling. Ish o'rgating. Deyatgandilar. Men aytayapman. U do'kon yo'llariniki, sizga to'g'ri kelmaydi desam? Yo'q. Yoningizda yurishim kerak. Men sizni begona erkaklarda himoya qilaman. Axir siz dadamni mahramli xotini bo'lsangiz deyapti. Ishga oling deyapti. O'zim qancha ish bo'lsa, qarashaman deyaptilar. Ha? Yaxshi. Juda yaxshi o'ylabsan. Mashinalar ham bor. Yugur-yugur ishlariga. Albatta. Ish o'rganganing yaxshi. Bu tajribali oldin ham do'koningiz. Ha. Juda yaxshi biladi ishini. Ish o'rgansa yomon bo'lmaydi. Yonida turgan, himoya qilgan onangni. Juda ham xursand bo'ldim. O'zim ishimchi. Uni ham eplaysan. O'g'il bolaga. 40 ta hunar ham os. Bilasan-ku. Biznesni qancha yaxshi bilsang, keyin kengaytiramiz. Endi mana oilamiz jamujam bo'ldi. Bugun oyini do'konini yuvamiz. Bir yo'la Jamshidjonni ham ishini yuvamiz. Ha. Buning ham orqasida qandaydir maqsad bor. Hali shunaqa deng, gap buyoqda deng. Tegma, tegma unga. Menga qarang. Mani yerimmi? Tinch qo'ying. Aha. Sitora. Sitora dedim. To'xta. Ketting mendan olis. Qoldim mana yolg'iz. Mayli ayiblamami. Faqat o'zing xolis. Kuygan faqat men o'zim. Eshitgin so'nggi so'zim. Alam qilarda menga. Oshufta ikki ko'zim. Sevgim nurad etkening qilar alam alam alam. Yurakka omriq berar bitmay yara yara yara. Qorong'uz qoshlar yoyli qalam qalam qalam. Bevafo, bevafo. Yona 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 ishqingda yonib kuydi. Dona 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 faqat bir seni sevdim. Yona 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 ishqingda yonib kuydi. Dona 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 faqat bir seni sevdim. Sen oyingdan intervyu olarding. Oying esa orzularini gapirib berardi. Uyimdagilar meni o'qiyapti. Jurnalist deb o'ylash kerak. Atrofingda qilding sarson. Bo'lganmidi sevgim marzon. Adashsin ko'ngil berib. Chiroyli ko'zlaring yolg'on. Tundan to'kunga qadar. Xayolda bir ro'y yotar. Og'ir botsa ham gaplar.
o'sha sevgi sotar. Sevgimni rad etganing qilar alam-alam-alam. Yurakka og'riq berar bitmay yaram-yaram-yaram. Qarog'us qoshlar yoyli qalam-qalam-qalam. Bevafo, bevafo. Yok. Unda o'zingni hayoting bilan yasha. Yona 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 ishqingda yonib kuydim. Dona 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 faqat bir seni sevdim.